Assalomu alaykum hammaga, charchamayapsizlarmi? Bolalar yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Короче, sizlar bilan Kado Expert kanali. Birinchi o'rinda bolalar bitta like, sizlardan kutayotgan narsa bitta obuna bo'lib qo'ysanglar, tamom, bo'ldi. Sizlar bilan hozir Kristal o'yinimizni o'ynab ko'ramiz. 35 ming so'mdan tikib ko'raman bolalar mana boshida. 35 mingdan ketdi Kristal o'yiniga. Bittada yo'q. Bittada beryapti. 17500. 35 ming so'm beryapti. 70 ming so'm. Normalniy 75 ming so'm. Yana bitta bosamiz o'g'li. Yaxshi mana. 73500 so'm beryapti. Vay, suka 21 ming. 52500 so'm. 70 ming so'm beryapti. Bolalar garovni o'zgartiramiz. Короче, 50 mingdan qo'yib ko'ramiz mana. Normalni beryapti bugun. 50 mingdan garov qo'yib ko'ramiz. Yaxshi. 1 million 600 ming bolalar bittada ushlayapman. 260 ming so'm. Ya, bilet. To'xtanglar bolalar yana 50 mingdan mana ketdi yana. 15 ming so'm. Sizlardan bitta iltimos, faqat obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi, tamom. Faqat yutuq, yutuq. Короче, men promo kodim bilan kirsanglar, mana shu o'yinga Kristalga kirasizlar, mana shu Xbetgami, qanaqa Lenbet bor, qaysi o'yinga kirsanglar, mana Telegram kanalimga o'tib, promo kodni yozib kirsanglar, 250 ming so'm bonusi ham borda, promo kod bilan kirsanglar, birdan o'zi kirganlaringdan 250 ming so'm sizlarga bonus beradi, mana promo kodim bilan kirsanglar. 50 mingdan yana bosyapman, bermayapti. Boshqa o'yin o'ynab ko'ramiz bolalar. O'zimizni ko'tarilgan o'yinimizda o'ynamasak bo'lmaydi. O'zimiz yaxshi, normalniy pul chiqargan o'yinimiz bitta mana shu o'yinda. Katta pul mana shundan boshlanganda o'zi kirib kelishimiz ham yaxshi. Beryapti normalniy lekin yana normalniy beryapti. To'xtanglar bolalar. 3000 so'mdan o'ynayapman, 15 mingga 2 marta yutyapman-da. Undan ko'ra 100 ming bilan o'ynab ko'ramiz hozir. Hech pul bu jalla. 100 ming bilan bolalar bosyapman, qaranglar. 2 million beryapti 100 ming bilan o'g'alar. Bittada ushlayapman. Hozir yutuqni kamaytiramiz, chunki bermaydi. 40 ming so'm bosib yuboraman. Ko'ryapsizlarmi o'g'alar? Endi beradi o'g'alar, 100 mingga ko'taramiz. Voy jalla bermadi. Yana bermayapti 100 ming bilan. Yaxshi, normalniy shot o'g'alar. Beradigan paytim beradi-da. Men o'zim mana shu o'yinga 150 ming so'm bilan kirganman o'g'alar. 150 ming so'm bilan 46 milliongacha ko'targanman. 4,5 million beryapti o'g'alar 100 ming so'm bilan. 4,5 million. Bu normalniy shot degani. 100 ming bilan 4,5 million beryapti. Hozir pulimiz 3 million qancha edi? Hozir mana 6 million 800 ga ko'tarilyapti pulimiz o'g'alar. Yana bosyapman, ketdi 100 ming bilan. Bermayapti. Mana yana normalniy 6 million beryapti o'g'li 100 ming bilan. O'g'li bir sizlar nima qilib ko'ringlar, o'ynab ko'ringlar shu o'yinni. Normalniy pul chiqarib ketasizlar. 100 ming so'm bilan birdaniga 6 million beryapti. Tushunyapsizlarmi? 500 ming so'm beryapti. 100 ming bilan o'g'li, bu sizlarga normalniy chotki degani. Yana 500 ming beryapti o'g'li. Bu o'yinimiz endi bermayapti. Hozir mana o'zi o'g'li 2 million 800 ming so'm pul bor edi. 9 million 300 ga ko'tarib oldik pulni. To'xtanglar, men bitta comeback o'rganganman. Bir olma o'yinimizga kirib ko'raylik. 3000 so'm bilan o'ynayapman o'g'li, 3000 so'm. Ketdi qaranglar. Bu yoqdan ikkita olasizlar. Mana bu ikkinchi qatordan ikkita olasizlar. Ko'ryapsizlarmi? O'zi 241 ga ko'taryapman. Bag'dan bitta bosasizlar. Dedim, bila jalla. So'ka, yana 3000 bilan o'g'ala ketdi mana. 3000 so'm bilan ketdi. Mana shu comebackni bir qo'llab ko'ringlar mana 7230 so'm bo'lyapti. O'zi 2.41 da ko'targanimda. Comeback'im o'xshamayapti cho'ta. Нормальный shot. Bu ham bermayapti. Olma qiyin-da o'g'illar. Olmani endi короче qiyin вообще o'ynashlari. Shuning uchun men sizlarga kristalli aniq нормальный o'yin. Bu ham нормальный o'yinimiz. Kristal. Hozir yana Vampir o'yinimizni o'ynab ko'ramiz. Vampirdan ham men ham 100 ming pul olib kirib, 7 million pul chiqarib ketganman Vampir o'yinidan. Просто sizlardan obuna bo'lib turinglar, bo'ldi. Mana shundan ham zo'r o'yinlarni qo'yaman. Bundan ham zo'r comebacklarni olib borib ketaman. Hozir 10 ming so'm bilan o'ynayapman ekan. 100 ming qilamiz, o'g'li. 100 mingdan bosyapman, o'g'li ketdi. Yo'q, bittada yo'q. Yana bittada yo'q. Yaxshi. 300 ming so'm o'g'lar. Bu degan normal shot degan o'g'lar. Yo'q. Yo'q. O'g'lar bermayapti bu cho'ta. Qaysi o'yinni o'ynaymiz o'g'lar? Bu bilan bitta tashlab ko'ramizmi? Mana shu bilan ham men 250 ming olib kirib 4 million chiqarib ketganman bu o'yindan ham. 7 ga bittada urib ko'raylikchi, 35 ming so'm mana ketdi. Yo'q. Bor. Yo'q. Bor. 7 ga. Yo'q. 2 3 bor. Yo'q. Yo'q. Yana yo'q jala. Yana yo'q jala, suka. Nixuya bila berdi mana oxiri. Bu o'yinimiz ham normal o'g'lar. Просто sizlardan bitta podpiska Telegramga o'tib olinglar. Telegramda bundan zo'r ularni olib boraman. O'yinlarni ham, boshqa narsalarni ham bundan ham zo'r videolar chiqarib boraman Telegramda. Faqat bos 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 gazini bos degan. Tamom. Men buni ham o'yinimizdan 400 ming olib kirganman, 1 million 700 ming so'm chiqarganman. Bittada ushlaganman chunki 5.43 dan qaytarib olganman o'g'ala. 23 ming so'm bilan bosyapman o'g'ala. Mana bittada ketdi, bir yo'q. Voy suka. Bittada ketdi o'g'alar, bir bor. Bor. Mana onasini yemsin o'g'ala, bittada ushlayapman. 1 million 200 ming bo'lib ketyapti o'zi shotimiz. Buni olamiz o'g'ala. Yutuqni olish. Ko'ryapsizlar, yutuqni olyapman. Yana 23 ming so'm bilan ketyapti o'g'ala. Yana bitta o'shida bosamiz, xuddi o'sha narsani. Mana o'g'ala. Ko'rib turibsizlar o'g'ala, mana bitta buni bosamiz. Voy suka. Ko'ryapsizlarmi o'g'alar, mana bu yerda bosganimda agar men o'zi yutayotganman-da, chunki boya bu yerda bosib yutgandim, bilsanglar. 23 ming so'mdan yana bosyapman o'g'ala. Bittada. Yaxshi, bittada. Ko'ryapsizlarmi o'g'alar, bittada yana 1 million 200 ming yana shot olyapman. 543 dan yana qaytarib olishim kerak, yana yutuqni olaman bir o'g'alar. Chunki oxirgi 27.16 vaqtim qiyin degani u. Buni olish uncha-muncha. Hozir bu pulni qaytarib olsam o'zimga yaxshi, keyingisida mayli oxirigacha boramiz o'g'alar. Yutuqni oldim mana o'g'alar. 8 million 700 bo'ldi pulimiz. Yana bosamiz o'g'alar. Voy jala, yo'q bittada. Mayli, ko'ngilni cho'ktirmanglar o'g'alar. Biza chunki o'zi normal shot qilib oldik bu o'yindan. Normal yutib oldik yutug'imizni. Pulni nasib bo'lsa bugun kechga chiqaramiz. Tolka bosa bos bugun kechga. Sizlardan bitta narsa o'g'alar, просто tak bitta like bosib, hech bo'lmasa obuna bo'lib qo'yinglar. Men iltimos qilayman. Men o'zim sizlarga bonus tashlab beraman, boshqa narsa tashlab beraman. Bundan ham zo'r o'yinlar bo'ladi hali, Xudo xolasa nasib bo'lsa. Qaranglar, kristalda bir marta 100 ming qo'yib ko'ramiz, ketdi qaranglar. Yo'q. Mana o'g'alar necha pul ko'rsatyapti, yaxshilab qaranglar, necha pul bu o'g'alar? Necha pul bu o'g'alar? 100 ming so'mdan necha pul qo'yapman? 530 ming so'm olyapman bittada. Og'alar, nechi pul mana bu? 300 ming so'm olyapman 100 ming so'mdan. Просто sizlar promokod bilan kiringlar, obuna bo'linglar, man hamma narsani o'rgataman man sizlarga. Bo'ldi, 8 million bugun chiqarib olaman. O'zi 1 million qancha pulimiz qoladi, 1 million qanchani ertaga o'ynatamiz. Sizlarga kattakon rahmat, og'alar. Просто так bitta layk, bitta подписка bo'lib qo'yinglar, tamom.